بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبتغي حجية أفعال النبي صلى الله عليه وسلم نام بلان تعرف لنجن كتابنا نبتغي درسنا باش ليمس Alloh taolo manfaatli qilsin, qalblarimizni ixlosga, tillarimizni haqiqatga o'zi joriy qilsin. 39-chi bit ekan-a? Kim? O'qing. O'qing. Bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Thaniyan wa amma amthilatu ijtihadihi sallallohu alayhi wa sallam wa wuqu'i al-khata'ihi fi ma yajtahidu fihi fa yastad'i awwalan dhikra خلاصة عن أقوال العلماء في الأمرين ثم اعتراضي استعراض ثم استعراضي أشهر ما أدي فيه خطأه خطأه عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم إذا إكنتدان إذا نبي صلى الله عليه وسلم نين ijtihodlari masalasida gaplashamiz. Ya'ni payg'ambar alayhi salotu vasallamda ham ijtihod mavqifi bormidi? Faqat vahiyni gapirarmidilar yoki u zotda ham hodisa voqeaga qarab ijtihod masalasi oriz bo'larmidi? U kishi ham ijtihod qilarmidilar? Bu birinchi masala. Ikkinchisi, o'sha ijtihodda payg'ambar alayhi salotu vasallamni farazan ijtihod qilardilar desak, ijtihodda xato bo'larmidi? Yo'qmi? Mana shu masala to'g'risida gaplashamiz. Bu ikkinchi mavqifda. Endi buni gaplashishdan oldin deyaptilar. Ulamolarning mana shu ikki masala borasidagi xulosalarini avval zikr qilishlikni talab qiladi. Bu masalani ochiqlash uchun. So'ngra Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ijtihodda xato qilganlar degan da'voni eng mashhurlaridan yuz o'girish ma'nosi, ya'ni buni muorazasi, isti'rozi ma'nosini ko'rib chiqamiz. Xo'p. Amma khulosatu aqvalihim fi zalika. Fa anquluha fi kalami Nawawi fi sharh sahih Muslim, fa hiya khulosatul khulosati. Wa tafsiluha mutawwalatan 'inda al-usuliyyin. Qala rahimahullah hadhihi al-mas'ala وهي اجتهاده صلى الله عليه وسلم فيما فيها تفصيل معروف وأما أمور الدنيا فاتفق العلماء رضي الله عنهم على جواز اجتهاده صلى الله عليه وسلم فيها ووقوعه منه خب عند ulamolarning bu boradagi qavullariga kelsak bu boradagi gaplarining xulosasiga kelsak bunda Imom Navoviy rahimahullohning Sharh Sahihi Muslimga yozgan gaplaridan boshlaymiz. Bu gap xulosalarning xulosasi. Bir necha xulosalardan xulosa qilib chiqarganlar. Va tafsiloti usuliylar nazdida juda uzun. Tafsilotiga kirishib ketsak ancha gap bor. Imom Navoviy rahimahulloh aytadilar. Mana shu masala, ya'ni bu masala deganda nimaga ishora qilyaptilar? Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ijtihodlari masalasi. Ijtihod qilardilarmi? Shu savolning masalasi. Bunda o'ta ma'ruf, tanish hamma biladigan tafsilotlar bor. Ko'p tafsilot bor. Endi birinchisi, dunyo masalalarida payg'ambar alayhi salom ijtihod qilardilarmi degan masalada ulamolar bu borada Nabiy alayhissalomning ijtihodlari joiz ekanligiga nima qilishgan? Ittifoq qilishgan. Payg'ambar alayhissalom dunyo masalalarida ijtihod qilardilar. So'rardilar, buni qilsak bo'larmikin? Menimcha bo'lmasa kerak, menimcha bo'lsa kerak degan ma'noda. Nimaga ittifoq qilishgan? Mashhur xurmo changlatish masalasi bor. Xurmo changlatish masalasini Madinaga kelib ko'rganlarida aytdilarki, changlatmasanglar ham Alloh taolo
beraveradi degan ma'noda ijtihod qildilar. Keyin o'sha yili bo'lmagandan keyin aytdilarki, antum a'lamu bi umuri dunyakum dedilar. Sizlar dunyo ishlarini mendan yaxshi biladilar. Din ishida mendan so'ranglar, bunda qilmanglar, mendan so'ramanglar dedilar. Dunyo ishlarida dunyo madaniyatiga payg'ambar alayhissalotu vasallam nima edilar? Ochiq edilar. Hech qachon biz musulmonmiz, endi bo'ldi, hamma narsani o'zimiz ixtiro qilamiz, hamma madaniyatni o'zimiz tashkil qilamiz degan da'vo bo'lmagan. Mana shuni yaxshi o'rganib olishimiz kerak. Bugun islom nomidan islomni da'vo qilayotgan, da'vo qilganda ham faqat taqvoni da'vo qilayotgan, o'zidan boshqalarni adashganga chiqarayotganlarni eng katta mutaassibligi islom hamma narsani o'zi kashf qilishga majbur degan da'vo degan odamlar. Islom unaqa majbur emas. Islom ba'zi dunyo masalalarida boshqa madaniyatlarning musulmonga, insoniyatga manfaati bor narsalarni qabul qilaveradi. Ularni inkor qilmaydi. Ularga qarshi yurmaydi. Modomiki aqidaga, e'tiqodga zarari yo'qmi? Fiqhi shar'iy masalalarga xilof emasmi? Unga amal qilinaveradi. Mana bugun hozir yangi masalalar chiqyapti. Sun'iy urug'lantirish insonni. Bu masalalar mutlaqo qadimda yo'q edi. Lekin bugun o'sha masalalarda qaysi manfaat musulmonlarga xos shar'iy ma'noda haromlarini ta'kidlaydi. Bu harom, mana bunisi joiz deydi. Ya'ni u madaniyatni islomda yo'q bu narsa, buni g'ayridilla kashf qildi demaydi. Ilm, ilmda e'tiqod, din yo'q. Ya'ni dunyo ilmlarida, dunyo ilmi deganda butun insoniyatga manfaat berishi mumkin bo'lgan ilmlarda. Butun dunyo islom olamini uyg'onish davri 9, 10, 11, 12, 13-chi asrlar. Nima deydi uni tarixda? Renessans davri deydi, uyg'onish davri. Uyg'onish davrida aynan mana shu e'tiqod bilan uyg'ongan musulmonlar dunyoga peshqadam bo'lgan. Ular madaniy deb tan olingan, insoniyatga foydasi bor deb e'tibor qilingan, jahiliyatda bo'ladimi, fors madaniyatida bo'ladimi, rim madaniyatida bo'ladimi, tarixda kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ularni madaniyatida ko'zga ko'ringan ilm bo'lsa, olgan, tarjima qilgan, tatbiq qilgan, hayotga joriy qilishgan. Bu bilan islomni, ya'ni bunaqa masalalarda ijtihodiga yo'l ochiqligini ko'rsatgan. Nabiy alayhissalotu vasallam dunyo ishlarida ijtihod qilardilar. Buni joizligiga ulamolar ittifoq qilgan va bunda xato bo'lishligi joiz ekanligiga ham ittifoq qilganlar. O'sha xurmo masalasi. To'g'rimi? O'shunaqa masalalarda joiz deganlar. Endi bu joyda urush masalasiga alohida siyratda ulamolar e'tibor beradi. Urush masalalari bo'lib qolsa, sahobalardan so'rardilar. Nima qilsak bo'ladi? Xandaq g'azotida Salmon al-Forsiyning maslahatini olib nima qildilar? Xandaq qazdilar. Badrda Abdulloh ibn Jubayr ibn Mut'im bo'lsa kerak. O'sha sahobani gapiga kirib, pozitsiya tanlaganlar. Tushgan joylarini to'g'rimi, noto'g'ri deb so'raganlar. Alloh tushirdimi deb so'rashgan. Yo'q, o'zim harb xira bilan deganlarda bo't bo'lmaydi bu masalada, nega qotamiz deyishgan. Bunga o'xshagan ijtihodlarni ta'rifotlari bor. Demak, birinchi tafsilot, payg'ambar alayhissalom dunyo masalalarida ijtihod qilardilar. Bu hamma joizligiga ittifoq qilgan, ixtilof yo'q va bu ijtihodda payg'ambar alayhissalotu vasallamdan xato sodir bo'lishi mumkin. Dunyo masalalarida, chunki tajriba har doim peshqadam bo'ladi. Tajriba g'olib bo'lishi mumkin. Xo'p. Bu qo'g'ilini o'tdi hozir shu ijtihod uzoqdan voqe bo'lishiga ham. جواز اجتهاده صلى الله عليه وسلم فيها ووقوعه منه اجتهاد qilishlari ham mumkin ham voqe ham bo'lishi joizligi ham xatoga qaytib ijtihod joiz debdi u vaqtda demoqchi ijtihod joiz xato bo'lishi ham mumkin o'sha ijtihod qilishliklarda ham hikmat bo'lgan ekan keladi hozir bular ha و اما احكام الدين فقال اكثر العلماء بجواز الاجتهاد له صلى الله عليه وسلم لانه اذا جاز لغيره فله صلى الله عليه وسلم اولى خب اما دين احكاملارده اجتهاد بوغانمي mana bu masalada aksar ulamolar nabiy sallallohu alayhi vasallamning din masalalarida ham ijtihod qilganliklarini joiz deyishgan Payg'ambar alayhissalom diniy masalalarda ham nima qilganlar? Ijtihod qilganlar deydi aksar ulamolar. Chunki deyishadi ular, agar ijtihod boshqalarga joiz bo'lyapti-yu, payg'ambar alayhissalomga baqadir avlo joiz bo'ladi. Chunki anaqada
dalolatin nas degan qoida bor usulda. Matnga dalolat qilib turgan narsa eng kamida o'zi tengiga dalolat qiladi. Bo'lmasa undan yuqoriga dalolat qiladi. O'zidan pastga dalolat qilmaydi. Oddiy odamlarga ijtihod joizmi? Undan yuqoridagilarga albatta joiz bo'ladi. Ya'ni odamni yuqorisi ma'nosi emas, martaba masalasida. Vahiy bilan quvvatlangan zotda ham ijtihod bo'lishligi baqadir avlo deyishgan ekan. Xo'p. Qala jama'atun la yajuzu lahu. Endi bir jamoa. Bu yerda bir jamoa deyapti, kichikroq ma'noda aytayapti, nakra holda keltiryapti. Bir kichik jamoa aytadi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamda diniy masalalarda ijtihod bo'lishi mumkin emas deyishadi. Xo'p. Qudratihi alal yaqin. Nima uchun? Yaqinga qudratlari bo'lganligi uchun. Bu nima degani? Yaqin ay bir ruju' ilal vahiy. Vahiyga murojaat qilish imkoniyatlari bor. Mana shu joyda, mana shu o'rinda. Bugun odamlar shuni aylantirayotgan o'sha mana Yusuf Davronga o'xshaganlar chiqib odamlar tushunmaydigan istilohlarni o'rtaga tashab, u istilohlarni o'zi xohlagan lug'at bilan tarjima, ta'rif berib, odamlarni boshini aylantiryapti. Butun boshli Maturidiy madrasasini, butun boshli Ash'ariylar madrasasini adashganga chiqarib yuborishlikka jur'at qilyapti. Nima uchun? Istilohlarni to'g'ri ta'rif, tafsir qilmaganligi uchun. Yuqorida avvalam aytganmiz, zohirni kitobi sunnat deb tarjima qilyapti. To'g'rimi? Lafziy dalillar desa, kitobi sunnat mutlaqo deb iste'mol qilyapti. Misol uchun, xabariy jumla deganda inshoiy jumla bilan xabariy jumlaning o'rtasidagi farq emas, xabar deb odamlar tushunadigan tilda tarjima qilyapti va bu bilan hammani boshini aylantiryapti. Aqli xushi joyida bo'lgan, ta'assubdan qutulgan odamlar vaziyatni tushunib, aqli yetgan odamdan so'rayapti. Lekin shaxsiy adovati bo'lgan odamlar xossatan O'zbekistondagi musulmonlarga adovatini qanday qilib topsam ekan deb qidirib yurgan odamlar o'sha chiqib qolgan odamga chippa yopishyapti. Imom Malikning hikoyalarini aytganmiz-a, bir kishi kelib Imom Malikning oldilariga kelib aytgan. Men sen bilan siz bilan bahslashmoqchiman degan. Deganda u kishi men yutib qo'ysam nima bo'ladi degan. Ikkalamiz sizga ergashamiz degan. Sen yutib qo'ysang nima bo'ladi deganda unda ikkala siz ham men ham menga ergashamiz degan. Uchinchi odam kelib qolsa, keyin u yutib qo'ysa nima bo'ladi deganda ikkalamiz unga ergashamiz degan. Shunda Imom Malik aytganlarki, haq bunaqa bo'lmaydi deganlar. Haqni qayerda ekanligini bilib ergashishimiz kerak. Haq san xohlagan joyda bo'lmasligi kerak. Bular shunaqa qilyapti. Mana shu joyda hozir ilmi yaqin haqida gap ketyapti. Buni usul ulamolari yaqiniy ilmlar masalasi, ya'ni ahkomlar deyapti. Halol, harom masalalari, aqida, e'tiqod masalalarida Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan ijtihod voqe bo'lmasligi haqida gap ketyapti. Nimaga u jamoat aytayaptiki? Chunki vahiyga murojaat qiladilar. Ya'ni vahiyga rujuq qaytish imkoniyatlari bor. U masalalarda Allohning sifatlari to'g'risida, qabr azobi masalalari, g'ayb masalalariga tegishli halol harom masalalarida menimcha degan ijtihod ketmaydi. Hatto Payg'ambar alayhi salamdan ketmaydi bu. Bular Maturidiylarga bu tuhmatni qilishyapti. Maturidiylar ham uni aql bunaqa masalalarda ish bermaydi deydi. Shu joyda bir narsani yana aytib ketay, ilmga asos bo'ladi. Nima uchun aqlni kamsitayapti bular? Aql haqidagi kelgan gapdagi istilohlarni ham noto'g'ri talqin qilganligi uchun chalg'itayapti odamlarni. Aql deganda nima tushunamiz biz? Udriku valayu. U tamom, uni aqlli faoliyatida, lekin biz aql deganda shariat xitob qilishi mumkin bo'lgan javharni tushunamiz. Shariat qaysi javharga xitob qiladi? Oqilga xitob qiladi. Aqli bor odamga xitob qiladi. Nimaga lafziy dalillar yaqinga hujjat bo'lmaydi deydi? Chunki lafziy dalillarning hammasini bitta joyga yig'ib kelsangiz, zohirda bir-biriga zid bo'lgan ba'zi narsalar chiqadi o'rtaga. O'sha ba'zi narsalarni zid ekanligini farqlaydigan aql o'sha dalilni mutlaqo yaqinga hujjat emasligini aytadi. Ha, uni isbotlash uchun to'xta deydi. Mana bu oyatni sen aytayapsan deydi. To'xta, mana bu oyatga nima deb javob beramiz deydi. Aql undagi muorizni topadi. O'shaning uchun sog'lom aqldagi muoriz bo'lmasligi kerak. Zohir bizni aqidamizga hujjat bo'lishligi uchun. Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una al-ahsana. Fayattabi'una ahsanahu. Ha? Ma ahsana. Fayattabi'una ahsana.
Ellezine yestemi'unel kavle. Şunda izatları ki kavul ne? Uşa kavul zahir uşa. Delil. Kitap sünnet şu. Şunu işledi. Kim demesi gerekeşedi? Aksanige. Afzalige irgeşedi. Yani akıl bilan tapadı bunu. Çünkü ayetin devamında ne degen? Ve ulaike hadahumullah ve ulaike hum ulul albab. Devamında ulul albab geldi şunu. Bu akıl egeleri hakkında gap ketyapti. Demek istilahlar, istimallarda mutlak kitabı sünnetini hüccet deyip olamiz degen adamlar noto'g'ri istilah bilan atrofidagilarni aldayapti. Netice nima bo'ladi ki? Netice oxiri ahkomlarga o'tganda ular nima deydi? Faqtulul mushrikina haythu vajattumuhum degan Alloh Qur'onda deydi. Qayerda mushriklarni topsanglar o'ldiringlar degan oyatmi? Ha? Nasmi bu? Nas deydi. Zohirga bo'linmaydi deydi. Mushrikni qatti qatibsang o'ldir deganmi? Ha. Falonchilar mushrik, pistonchilar mushrik mana oyat amal qil deydi. To'g'rimi? Bitta aql bizda savol berishga yo'l qo'ymaydi ularga. To'xta deydi. Nimaga bitta hammani o'ldirishga buyuryapsan? To'xta bu oyatni biz tagini o'rganaylik desa aytadiki, ko'rdingmi san Maturidiy? Oyatni olmaysan san, oyatni orqaga otasan deydi. Xuddi mana shu men soddaroq tushuntiryapman buni. Uslub shu. Yusuf Davronni qilayotgan uslubi atrofidagi o'sha ko'rkoroni ergashib yurgan bechora, notavon, ko'zi ko'r, basir odamlarni ahvolini nochorligi shunda. Natija shunga olib boradi. Hozir aytayapti atrofidagilar, o'zi ham tan olyapti haqiqatda yolg'on gapirganligini. Faqat yolg'on gapirmaganman, aslida buni ma'nosi bu deb aldayapti hali ham. Demak, biz buni bilishimiz kerak ekan. Demak, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning din ishlarida ijtihod qilishlarini bir jamoat inkor qilar ekan-a? Nima uchun? Yaqinga qudratlari bor uchun. Yaqin nima ekan? Vahiy. O'zi yaqin bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam 100% haqiqat deb ergashadigan narsa. 99 bo'lsa haqiqat bo'lmaydi. Yana bitta manfaat aytib ketay shu joyda. Bizni Maturidiy mazhabida iymon ziyoda bo'ladimi, nuqson bo'ladimi? Nima uchun ziyoda nuqson bo'lmaydi? Chunki 99 ning ichida 99 bo'lsa, demak 100 bo'lish uchun bitta shak bo'lishi kerakda. Shak kirib qolsa, bu yaqin bo'lmaydi. Iymon bo'lmaydi. Mana shu ta'rif Abu Hanifa rahimahullohning ta'rifi. Bu ta'rif Imom Maturidiyning aqidalari Abu Hanifadan olinganiga dalil. Abu Hanifa aytadilarki, iymon nuqson bo'lmaydi degani, iymon nuqson bo'lsa, unga kufr kirish kerak. Kufr kirishligi bilan iymon nuqson bo'ladi. Ya'ni iymon o'ziga kufrni qabul qilmaydi. Qabul qilgan zahoti iymondan chiqib ketadi u. O'shaning uchun biz iymonni javharini nuqsonga uchramaydi deymiz. Ziyoda bo'lmasligi ham shu. Biz iymonni ziyoda bo'lish haqidagi oyatlarga nima deb javob beramiz? Tamomda. Sahobalarga nisbatan deydi. Birinchi javob. Chunki vahiy tushayotgan edi hali. Hali to'lig'imas edi. Namozning farziyati, ro'zaning farziyati, zakotning farziyati asta-asta bo'layotgandi. Har bitta farz amal uchun oyat tushganda iymon yangitdan ziyodalandi. Bunga ham iymon keltirishimiz kerak bo'ldi. Tushunarlimi? Mana bunga iymon keltirishimiz kerak bo'ldi. Oxirgi oyat al-yawma akmaltu lakum dinakum bilan itmom bo'ldi. Endi bundan buyog'ida ahkomlar ziyoda bo'lmaydi. Iymon endi ziyoda bo'lmaydi, bo'ldi. Tugal bo'ldi, 100%lik yetdi. Endi oyatlarni bizni ham gapimizni quvvatlaydigan ma'nosi bormi desa nima deymiz? Iymonning nuri ziyoda bo'ladi. Nuri ziyoda bo'ladi. Agar nuqson bo'lsa, nuri nuqson bo'ladi. Iymondan bitta narsa nuqson bo'lmaydi. Tushunarlimi? Xo'p, o'qing. Va qala ba'duhum kana yajuzu fi qurubi duna g'ayriha. Ha, hozirga aytganimiz ekan. Ba'zilar aytgan ekanki, Payg'ambar alayhissalotu vassalomning ijtihodlari urush masalalarida bo'ladi. Boshqa narsalarga aralashmaydi u. Ha? Al-harbu Xidatun. Xila. Makr bor urushda, o'shaning uchun unda ijtihod qilinadi. Wa tawaqqafa fi kulli zalika akharuna idhan fiha arba'atu aqwal. Endi ba'zi jamoalar tawaqquf qilishgan ekan. Ijtihod qiladi ham deyishmagan, payg'ambar alayhissalomning ijtihod qilmaydilar ham deyishmagan. Demak, shunga ko'ra
to'g'ri xil gap chiqdi. Xo'p. Summal jumhurul ladina jawazuhu ikhtalafu fi wuqu'ihi. Fa qala al-aktharuna minhum wujida dhalika wa qala akharuna lam yujad. Wa tawaqqafa akharuna. Summal aktharuna alladhina qalu bil jawazi wal wuqu'i ikhtalafu. هل كان الخطأ جائزا عليه الصلاة والسلام؟ فذهب المحققون إلى أنه لم يكن جائزا عليه الصلاة والسلام، وذهب كثيرون إلى جوازه، ولكن لا يقر عليه بخلاف غيره، وليس هذا موضع استقصاء هذا. الله أعلم. خب سنرى جمهور Payg'ambar alayhi salatu vasallamga o'sha ixtilofni, ya'ni ijtihodni joiz deyishdi va unga o'sha ijtihoddagi xatoga voqe bo'lishlik, mana shu yerda xatoga voqe bo'lish to'g'risida ixtilof qilishdi. Aksarlari ulardan xato voqe bo'ladi dedi. Joy sanaganlar o'zi. Ha. Ha, to'rga bo'libdilar endi. Boshqalar aytdiki, yo xato topilmaydi deyishdi. Yana boshqalar tavaqqaf qilishdi. Gapirishmadi. To'xtashdi. So'ngra aksarlari aytdiki, ya'ni ijtihod joiz va vuqo to'g'risida, xatoga tushish to'g'risida ixtilof qilishdi. Halkan al-xata jaizan alayhi sallallohu alayhi vasallam, payg'ambar alayhi salatu vasallamdan o'sha ijtihod masalasida xato voqe bo'ladimi? Muhaqqiqlar, ahli kalom shular. Muhaqqiqlar aytdiki, lam yakun jaizan alayhi salatu vasallam, payg'ambar alayhi salatu vasallamdan voqe bo'lmaydi deyishdi. Ko'pchilik aytdiki, voqe bo'ladi-yu, lekin o'sha xatoda istimror yo'q, qaror yo'q, davom etmaydi. Xato bo'lishi mumkin, u xato vahiy orqali to'g'rilanadi. Bi xilofi g'ayrihi, boshqa odamlarga o'xshagan. Boshqa odamlar xato qilsa, ularnikini to'g'rilash uchun garantiya yo'q. Vahiy yo'q, quvvatlovchi yaqin yo'q. O'shaning uchun payg'ambar alayhissalomning ijtihodda xatolari tasavvur qilinadi-yu, lekin davom. Xo'p. Walaysa hada mavdu istiqso hada. Bu endi buni hozir sig'diradigan o'rin emas. Xo'p. Xulosatu hadhihi al-xulosati anna an-nabiy sallallohu alayhi vasallam yajuzu li-ittifaqihi wa qala aktharuna bi jawazi ijtihadihi fi umuri ad-din. وأكثر الأكثرين يقول بوقوع الاجتهاد منه ولكن هل يجوز عليه الخطأ فيه فالكثيرون قالوا نعم يجوز الخطأ عليه ولكنه لا يقر عليه والمحققون قالوا بعدم جواز خطأه خب خلاصة هذا الخلاصة بو خلاصنين خلاصة شو نبي صلى الله عليه وسلم دن اجتهاد dunyo masalalarida joiz ekanligiga ulamolar ittifoq qilgan. Aksarlari ijtihod din masalalarida ijtihodga joiz deb sanashgan. Aksarlardan aksarlari ijtihodning voqe bo'lishligi, mutlaq voqe bo'lishligi ekan-a, ijtihodning voqe bo'lishligini aytishgan. Lekin o'sha voqe bo'lgan ijtihodlar xato hisoblanadimi? Bunda ko'pchilik aytgan na'am, xato bo'lishi mumkin, lekin payg'ambar alayhi salatu vasallamga nisbatan u xato davom etmaydi, qaror topmaydi. Muhaqqiqlar aytgan ekan, qoli bi adami jivazi xatoihi, xatoning joizligi yo'q payg'ambar alayhi salamga nisbatan deyilgan ekan. Xo'p. دراسة أهم الوقائع التي يستند إليها من قال بخطئه صلى الله عليه وسلم يتبين صواب أي القولين بولد خب إن أهميتلي ya'ni vuqo voqeaga, ya'ni sodir bo'ladigan narsalarga, ya'ni o'sha narsalarga suyangan holda bir kishi payg'ambar alayhi salatu vasallamning xatoga tushishlari to'g'risidagi
Ya'ni eng ahamiyatli dars, ya'ni tekshirish talablarining oqibatida nima deydi? Yatabayyanu savobi ayyil qawlayni. Qaysi qavlning to'g'ri ekanligi bayoni chiqadi. Ochiq bo'ladi. Xo'p. Aqulu. Aqulu. Inna istiqra'i zalika min al-Qur'ani al-Karimi wa sunnati wa sirati ma'a dirasatiha haqqa dirasati. أمر طويل طويل جدا يطول جدا ويحتاج إلى إفراده في مجلد وقد أفرد منها ما في القرآن الكريم الأخ الأخ الأستاذ الدكتور عويت مطرفي رحمه الله عويت مو عويت ما تريك الله أخي دي الله دعا Ya yaqindan birodar bo'lgan o'tgan bu kishi bilimcha. Tilga uvayt yaxshi. Uvayt av avit al-mutrafi rahimahullohu ta'ala fi risalatin ilmiyatin tab'aha fi mujalladin latifin bi unwani ayatu aytabil mustafa sallallohu alayhi vasallam bo'ldi aytamanki bularni yaxshi tekshirib inna istiqra'a zalika min alqur'anil karim va sunnati va sirati ma'a dirasatika haqqa dirasati amrun yatulu jiddan bu masalalarni orqasiga tushib qidirib izlab buni qiladigan bo'lsak juda katta keng mavzu bu agar buni uchun alohida bir mujallad qilaman desangiz bir mujallad kitob bo'ladi ha bunga ehtiyoj bo'ladi va tahqiq bu bunga alohida ajrab chiqib Qur'oni Karimda Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bu mavzuga aloqador mavzuni to'plagan birodarim ustoz doktor Uvayt al-Mutrafi rahimahulloh taolo bu haqida kitob qilganlar ilmiy risola to'plaganlar tabi qilingan u juda latif mujalladda sar lavhasi nima ekan ayatu itabil mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga itob bo'lgan oyatlar degan o'shaning xotimatida kelgan ekanlar keyingisi o'qing o'qing وجاء في خاتمته في خاتمتها فيها ان كل ما جاء في ذلك انما هو توجيه من الله تعالى لنبيه عليه الصلاه والسلام الى الاخير بالصواب بالاصوب فيما يستقبل من احداث او اوسع منه كتاب رد شبهات حول عصمه النبي صلى الله عليه وسلم للدكتور عماد الشربيني جزاه الله خيرا Xo'p, o'sha kitobni oxirida aytadilar. Doktor Uvayt al-Muttarifi yoki Mutrafi rahimahulloh aytadilar. Mana shunga o'xshagan Xo'p. Demak, Nabi sallallohu alayhi vasallamga itob shaklida ko'ringan. Biz itob deymiz uni, ha, itob deb nomlayapmiz. Shaklida ko'ringan barchasi aslida deyaptilar. Alloh subhanahu va taolo tomonidan Nabi sallallohu alayhi vasallamga tavajjuhu payg'ambar alayhissalotu vassalomga o'sha hodisalarda yuzlangan masalalarda savoblirog'ini to'g'rirog'ini osillar uchun qilingan tavajjuh bunisini olsangiz bo'lmaysizmi deganga o'xshagan gap endi undan ham bir kengroq yoritgan kitob bor u nabiy sollallohu alayhi vasallamning ma'sumiyatlari atrofidagi shubhalarga raddiyalar nomi bilan doktor Imodir Shirbini jazohulloh xayro bu kishi tiriklar menimcha shu kishining kitoblari dedilar. Wa ara lizaman alayya an atanawala bi shay'in min ad-dirasati ba'd tilka al-mawaqif allati ishtahara kalamu fiha wa min an-nasi man yaj'aluha hujajan qati'atan ala ma yaz'umuna anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam akhta'a fiha wa qad ikhtarat arba'a ikhtartu فقد اخترت أربعة مواقف اثنان من القرآن الكريم واثنان من السنة والسيرة النبوية خب وأرى لزاما علي أن أتناول بشيء من الدراسة درس لردن وشا برنار سنة وزمجة تناول قلب لازم قلب قلدم كي من ماشي موقف ده بو مسألة ده جد مشهور بوب كتكن
odamlar ichida bu gapni hattoki o'zlariga qat'iy bir hujjat sifatida olib olishgan. Nima edi? Payg'ambar alayhissalotu vasallam shu joyda xato qilganlar, shuning uchun Alloh itob qildi degan masala. Men shulardan 4 ta mavqifni tanlab oldim. Ikkitasi Qur'oni Karimdan, ikkitasi Sunnati Nabaviy, Siyrati Nabaviyadan kelgan masalalar. Xo'p, birinchisi. Amma ma fi al-Qur'oni al-Karim fa qissatu fida'i asra badri. Badri va faqis va qissatu nuzuli abasa va tawalla. Birinchisi, Qur'oni Karimda olgan masalamizning birinchisi Badr asrlarining evaziga fidya olish masalasi. Ha, u hozir tafsilotga kiradi uni bu kishi. O'sha joyda payg'ambar alayhissalotu vassalom xato qildilar degan gap mashhur hammamizda, to'g'rimi? Lekin yaxshilab o'rgansangiz, u yerda payg'ambar alayhissalotu vassalomga itob yo'q o'zi. Tagini o'rgansangiz, tafsirlarni ko'rsangiz, unaqa emas. Shu odamlarning ichida nima bo'lib ketgan? Payg'ambar alayhissalom xato qilganlar, shuning uchun itob bo'lgan degan ma'noda. Ikkinchisi Abasa va Tavalla oyatining nuzuli, nozil bo'lishi. Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu haqlarida. Ha? Xo'p. Maqisatu usra badrin. Asra. Asra badrin faqad anzalallohu ta'ala fiha qawl lahu fi surati al-anfal al-aya. Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi turiduna 'arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu 'azizun hakim. Laula kitabu minallahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum 'adhabun 'azim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha innallaha ghafurur rahim. Xo'p, endi Badr asrlari qissasiga kelsak. Va tahqiq Alloh subhanahu va taolo Anfal surasining 67-69 oyatlarida bu borada Qur'on oyatlarini nozil qilgan. Alloh taolo payg'ambar alayhissalotu vassalomga aytibdiki, ma kana li nabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. O'sha yer yuzida hali qatl to'xtamasdan turib asr olishlik joiz emasligiga taktika, urush taktikasiga Alloh taolo o'rgatyapti. Turiduna arada dunyo, dunyo matolarini xohlaysizlar. Turiduna jam bitta. Wallohu yuridul axira. Alloh taolo oxiratni istaydi. Wallohu azizun hakim. Alloh qudrat egasi va hikmat egasidir. Agar kitob bo'lmaganda edi, Alloh taolo tomonidan o'tgan kitob bo'lmaganda. Ya'ni bu qadar yozilmaganda edi, ha? Lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Sizlar tutgan ishning sababidan sizlarni azob ushlardi. O'ta alamlantiruvchi buyuk azob ushlagan bo'lardi. Bas mayli degan ma'noda kulu mimma g'onintum halalan tayyiba. G'animatlarni halol pokiza yeyveringlar. Vattaqulloh, Allohdan taqvo qilinglar. Alloh taolo o'ta mag'firatli va o'ta rahimli zotdir. Xo'p. Qala al-Qurtubiy fi tafsirihi hadhihi al-aya nuzilat yawm badr. Nazalat. Nazalat. Nozil bo'ldi. Nazalat yawm badr itoban min Allohi azza va jalla li ashabi nabiyhi sallallohu alayhi va sallam wal ma'na ma kana yanbaghi lakum an taf'alu hadha al-fi'la allazi awjaba lin-nabiy sallallohu alayhi va sallam asra qabla al-iskhan wal iskhan kasratu al-qatl ya'ni an allazi kana yanbaghi lakum fi'lu fi'luhu huwa qatl al-usra asra la akhdhu al-fida'i minhu. Xo'p, Imom Qurtubiy tafsirlarida aytadilar, 8-nji jild 45-nji sahifa ekan-a. Mana bu oyat Badr kunida Alloh subhanahu va taolo Alloh azza va jalla tomonidan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sahobalariga itob, ya'ni tanbih ma'nosida nozil bo'ldi. Buning ma'nosi: Ma kana yanbaghi lakum, sizlarga lozim emas edi. An taf'alu hadzal fi'l, bu ishni qilishlik. Allazi ushunday ishidiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga vojib bo'lgan ish edi. Nima edi? O'sha isxondan oldin anaqa qilish, asr olish. Oldin o'sha qatl. Yo'q, asr olmasdan o'ldirish. Urush tugamasdan oldin asr olmas. Isxon alayhi kuch qudrati yig'masdan oldin. Isxon keladi o'zi. Wal itxon kasratul qatl. O'sha ya'ni qatlni ko'p ya'ni qilmasdan oldin, ya'ni nima degani? Dushmanni kuchsizlantirmaguncha ularni asr olib bo'lmaydi. Asr olsangiz, ichingizdan unga yana yordam berib qo'yasiz. Ya'ni annallazi kana yanbaghi lakum fi'luhu huwa qatlul asra. Sizlarga lozim edi asrlarni qatl qilish.
La akhdul fida minhum. Ularning evaziga har biriga fidya olish lozim emas edi. Ha. Wa haulai humul lazina wujjiha ilayhimul khitabu turidun arada ad-dunya. Bi raghbatihim bi akhdh al-fida'i amma an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faragha bil fida'i rahmatan faragha bil fida'i rahmatan wa shafaqatan bi miqtada ar-rahmati allati ja'ala Allah risalatahu rahmatan lil alamin. Xo'p. Turiduna arada ad-dunya. Dunyo matosini xohlaysizlar degan xitob muxotob siyg'ada kimga qaratilgan edi? Wujjiha ilayhim, sahobalarga edi. Nima uchun? Ular fidya olishga rag'bat qilganlari uchun, pul olishlikni harakatida bo'lganligi uchun. Ammo Nabiy sallallohu alayhi vasallam rag'bat, dunyoga rag'bat yuzasidan ulardan fidya olmadilar. Payg'ambar alayhissalomning rahmatlari, shafaqatlari, rahmat muqtazosi yuzasidan oldilar. Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhissalotu vasallamning risolatlarini nima qilgan edi? Rahmatan lil alamin qilgan edi. Shu sabablikdi. Yadulla ala zalika qawluhu sallallohu alayhi vasallam allazi rawahu Buxoriy an Jubayr ibn Mut'im ana ibn radiyallohu anhu law kana Mut'im ibn Ali hayyan wa kallamani fi haula'i an-natna atraktuhum lahu. قالها يضيف في الفتح في شرح الموضع الثاني المراد بالنتنة أسارة بدري من المشركين وقوله لا تركتهم له أي بغير فداء فإن الحرص من الله من رسول الله صلى الله عليه وسلم على أرض الدنيا وعلى افتداء الأسرى بالمال. من شنجي دلالات قلد يعني پیغمبر عليه السلام دنيا متوسية قزق مگندلر. Qur'oni Karimdagi turiduna aradal hayati dunyo oyati payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga emas. Nimaga? Chunki payg'ambar alayhissalom dunyoga qiziqadigan zot emas edilar. Dunyoga qiziqib odamlarni shariatga zid bo'lgan yo'lga yo'llamasdilar. Imom Buxoriyda rivoyat qilingan hadis Jubayr ibn Mut'im ibn Adi radhiyallohu anhudan. Bu kishining otalari Mut'im ibn Adi Badrda anaqalardan bo'lgan, halok bo'lganlardan. O'sha odam haqida Jubayr ibn Mut'im aytadilar. Law kana al-Mut'im ibn Adi hayyan, agar Mut'im ibn Adi otasini aytayapti. Tirik bo'lganda edi. Wa kallamani fa ha'ula'i natna la taraktuhum lahu. Ya'ni agar shu masalada mendan talab qilishganda edi, ya'ni dunyo matosini emas, uni o'ldirishlikni yoki shunga o'xshagan masalani uni tark qilardim degan. Ya'ni fidyani tark qilardim. Dunyo matosi kerak emas deyapti. Hofiz aytadilar Fathda boshqa bir o'rinda binnatnadan murod asro badr mina mushrikin, mushriklarni Badrdagi asrlaridan lug'at bu. La taraktum lahu ay bighayri fida. Buni tanlardim, fidoni tanlamasdim deyapti-da. O'ldirishni tanlardim deyapti. Tushunarlimi? Otasiniki. Ha. U dunyoni xohlamayapti asli u kishi. Endi u kishiki dunyoni xohlamayapti. Fa aynal hirsu min rasulillah. Qanaqasiga payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyo matosini tanlagan bo'lishlari mumkin. Hozir bu kishi menga agar shu otam tirik bo'lib turib, o'lib ketgan otalar, lekin tirik bo'lib turib menga shu masala to'g'risida narsa tashlashgani. Chunki keyinchalik Hazrati Umar aytganlarki, har kim o'zini qarindoshini o'ldirsin degan. Uni qarindoshi bu bo'lardi, tirik bo'lganda menga bu tushardi, shuni ish qilardim deganda. Shariatning buyrug'i bilan degan. Qanaqasiga payg'ambar alayhissalotu vassalom asrlarni fidyasini olib molga qiziqqan bo'lishlari mumkin. Sahobalarki shunaqa shariatga labbay deb turgan paytida. Shu joyda endi ba'zilar islom shariatini anaqaga chiqarib qo'yishadi. Nima? Zolimga, qotilga asli tagini surishtirsangiz, musulmonlarni yo'qotgani kelgan odamlarga qarshi urush strategiyasi. Urush strategiyasining hammasida tushgan asrlarning eng kattalari o'ldirilgan. Germaniyani o'sha anaqalari kanslerlari yoki Gitler o'zini o'zi o'ldirmaganda uni ham o'ldirlardi. Uni ministrlari, generallari qo'lga tushgan, SSRda sud qilingan, o'ldirilgan. Boshqa joylarda ham bunga o'xshagan narsalar bor. Bu urush strategiyasi. Urushda bunaqa narsalarni butun dunyo qabul qiladi. Mana IŞİD bilan Amerika urushdi deymiz-a?
IŞİD'nin başlığını Amerika katliğini bilip kaldı. Koştuğundan içi de özü bilerdi. Kagerliği bilip kaldı dedi ki öldürdü. Doğru mu? Demek ki hiç kim indeme yaptı. Demek ki katılmaz. Çünkü bu IŞİD'de anakası katılı adam. Hem de itiraf kılı yaptı. Hüddü düşünsün gari Mut'im ibn Adi hem katıl. Onu öldürüşlük vazifesi devlet tamamından yükletili yaptı mı? Onu kılı yaptı. Bu mavzunu keyin rahat düşünseyiz bu tinçlik bopturgan vaziyatga tegishli emas. Urushga oid masala. Urush strategiyalariga oid masala. Uni tinchlik masalasidagi odamlarni qo'rqitib, ana islom ko'rdingmi, odam o'ldiradi deyishligi bu xiyonat bu. Odam hech qachon trik paytida, tinchlik paytida odam o'ldirmaydi musulmonchilikda. Qayin kofir bo'lsa, hmm? Urush paytida. Urush paytida bu urushning strategiyasi haqida gap ketyapti. Xo'p, qol al-hafiz الحافظ في الصفحة التالية بعدما ذكر رأي أبي بكر ومخالفة عمر عمر رضي الله عنه أسوابه فقال بعضهم كان رأي أبي بكر لأنه وافق ما قدر الله في نفس الأمر ولما استقر الأمر عليه ولدخول كثير منهم في الإسلام إما بنفسه وإما بذريته التي ولدت له خب توختين ابن حافظ ابن حجر رحمه الله كينجي سخيفة ده ابو بكر رضي الله عنه نين فكرلارنه ذكر قيام دين كين دمك بو مسألة قنده قده پیغمبر عليه السلام صحابلارنه كتلار بلن مسألة قيامدار اول فقط اكش بلن مز كتلار بلن مسألة قيامدار بلن اكش ده اكتا آدمنه فكره balqib chiqqan. Bittasi Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu ni fikrlari, ikkinchisi Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni fikrlari. Bu joyda Hazrati Ali ni fikrlari bor, boshqa sahobalarning fikrlari bor. Bularni jamlamasa ikkita joyda ko'rinadi. Bittasi Hazrati Abu Bakr Siddiqning fikrlari, u kishi nima dedilar? Har bittasini evaziga fidya olaylik, pul olaylik. Shoyat bular musulmon bo'lsa, tavba qilsa. Degan anaqa. Ikkinchisi shoyat bulardan olgan mablag' evaziga dushmanga qarshi kuchga ega bo'lsak. Yangi tiklanadigan qapati. Ya shunaqa degan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu biz kuchlimiz, quvvatlimiz, ko'rsataylik quvvatimizni deganlar. Urush taktikasi, u ham general, bu ham general. Ikkita general maslahat beryapti. Bu general aytayaptiki, hammasini o'ldiraylik, asir tushdi bular. Biz o'ldirmasak bizni o'ldirardi. Biz endi bularga yana boshqa dushmanlar bizga hujum qilib kelsa vaziyatni ko'rsatib qo'yaylik degan maslahat tashadi. Hazrati Umarni maslahatlari. Xo'p. Demak, Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning fikrlari ma'qulmidi? Ixtilof bor bunda. Alloh subhanahu va taolo keyingi haligi turiduna aradol hayoti dunyoda keldimi? Ha? Dunyo matolarini xohlaysizlar degan aytob mutlaqo o'sha ishni xato ekanligini bildirmasligiga dalil bu. Chunki jumhur ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Abu Bakr Siddiqni tanlagan yo'llari to'g'ri ekanligiga ham moyil bo'lgan ulamolar bor ixtilofni ichida. Ba'zilar aytadiki, ixtilofa salaf, salaf ixtilof qildi. Qaysi fikr to'g'riroq edi? Ba'zilar aytdi, Abu Bakrning fikrlari to'g'ri edi. Nimaga? Chunki u Alloh subhanahu va taoloning qadariga muvofiq bo'ldi. Alloh shuni qadar qilgan edi, nafsul amrda. Ha, voqealikda shu bo'ldi-ku axir. Qadarda yozilgan narsani topdi u kishi. Bu ma'noda Abu Bakrning fikrlari to'g'ri edi o'zi. Chunki ish shunga ko'ra qaror topdi. Ko'pchilik o'shandan keyin nima bo'ldi? Islomga kirdi. Fidyani orqasidan ko'pchilik islomga kirdi. Hatto Abbos ham o'shatda ichkarida edilar, qo'lda edilar. Badr asrlaridan dedi. Bundan ko'proq olinglar deganlar. Buni ma'qul qilishlik chunki boyam bo'lganlar, undan tashqari aslida keyinchalik yana ba'zi hikoyalarni yoki siyratni o'qisangiz, payg'ambar alayhissalotu vassalomni islomga xizmat qiladigan josuslari edi Abbos radhiyallohu anhu. U kishi o'sha Makkada qolishlariga ruxsat berib, o'ttagi vaziyatni o'rganib turishlikka buyurgandilar u kishini. Vaziyat shunga taqozo qildi. Lekin dushmanni safiga qo'shilib qolganligi uchun shariat zohirga qaraydi, zohirda pul to'laysan dedilar. Undan keyin Niso surasining 97-oyati nozil bo'lgan. Alam takun ardullohi wasi'atan fatuhajiru fiha.
Chunki saf o'laroq ularga nisbatan musulmonga qarshi turib qolishlik ularni ichida yashashlikni joiz qilmay qo'ygan. Dushmanni ichida. O'shanga hijrat vojib bo'lgan keyin. Keyinchalik hijrat qilib ketishgan. Demak, nafsir amrda Allohning qadariga muvofiq gapni Abu Bakr Siddiq nima qilgandilar? Topgandilar. Ko'pchilik islomga kirdi o'zi yoki uning undan keyingi zurriyatlari islomga kirdi. Agar qaloq bo'lib ketganda edi, u bo'lmas edi. Li'annahu ha. Li'annahu wafaqa ghalabat ar-rahm rahmati ala al-ghadab. Kama sabata zalik an Allah fi haqqi man kataba lahu rahmata. Wa amma al-'itabu ala al-akhzi fa fihi isharatun ila zammi man asara shay'an min ad-dunya ala al-akhirati. Qalam qalla. Chunki deydilar yana dalil o'laroq. Pastidagi ilovasini ham izohini ham tarjima qildilar keyin. Kim tarjima qilyapti sizlar? Chunki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning maslahatlari g'azabdan ko'ra rahmatning g'olib bo'lish yo'lida edi. Rahmat bo'lsin, rahim qilaylik degan ma'noda. Alloh subhanahu va taoloning g'azabidan rahmati keng ekanligi sobit. Dalilda bor. Ha? Alloh taolo o'ziga rahmatni yozgan. Vojib qilgan Alloh taolo rahim qiladi, vojib qilgan. Lekin itob kimga edi? Qur'oni Karimdagi itob kimga qarashligi desa, bu itob kimda-kim dunyo matosidan nimaniki oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham, nimaniki oxiratdan ustun qo'ysa, o'shanga tegishligidir. U dunyoda ham o'sha voqealikka ham tegishli, undan keyin ham, hozir ham, bundan keyin ham tegishli. Oy itob turibdi, har doim. Kim dunyo matosini ustun ko'rsa, yerga qapishib olsa, yopishib olsa, shu dunyoni o'ziga, unga o'sha itob hali ham jonli turibdi. Xo'p. Wa ziyadatan fil bayani aqulu innahu kana ala sahati rabatan fil fidai. Rabatun fihi bidafi'i shafaqati warahmati wa hadhihi kanat mutamassilatan fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa abi bakr radiyallahu anhu wa raghbatun fil fidai bidafi'i taqwa taqawi ala al-adu bi malihi wa li'ardin min ad-dunya wa li'ardin min ad-dunya wa hadhihi kanat mutamassilatan fi jamharatin min as-sahabati radiyallahu anhu. Xo'p, yuqoridagi bayonga qo'shimcha qilib aytamanki innahu kana ala sahati rag'batan fil fida. Fidoga ya'ni fidya olishlikka qiziqtirgan narsa ikkita edi. Bittasi shafqat va rahmat mudofaasi uchun, ya'ni mehribonlik yuzasidan edi. Bu masalada Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mavqiflari mutamosil bo'ldi, o'xshash bo'ldi. Ya'ni bitta chiziqda chiqishdi ular. Wa hadhihi kanat mutasaha wa raghbatan fil fida. Ikkinchi rag'bat nima uchun edi? Dushmanga qarshi mol bilan kuch yig'ish. Wa li'aradi min ad-dunya. Dunyo matosidan bo'lgan narsa sababli. Mana shu ikkinchisi ko'pchilik sahobalarning fikriga muvofiq keldi. Xo'p. Abu Bakr bergan narsalarda hozir bittasi u sahoba ko'plari xohlab turgan narsaga ham to'g'ri keldi Rasululloh. Unga ham shunaqa bo'ldi. Dalil rohbatul ula va shifa mashhurun ma'rufun. Wa huwa istisharatu Rasulillah sallallohu alayhi wasallam li Abi Bakr va Umar. Wa qala Abu Bakr radhiyallahu anhu ya nabiyalloh hum banul ammi wal ashirati. أرى أن تأخذ منهم فدية فتكون لنا قوة على الكفار فعسى أن يهديهم الله للإسلام. وقال له عمر أرى أن تمكننا فنضرب أعناقهم فإن هؤلاء أئمة الكفر وصناديدهم. قال عمر فهوى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هوى أبو بكر ولم يهوى ما قلت بطوله في صحيح مسلم عن ابن عباس عن ابن الخطاب رضي الله عنهم أجمعين. خب برنش رغبتنين دليل يكيلسك بو جدا مشهور
Bu Peygamber sallallohu alayhi va sallamning Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhu bilan qilgan istishoralari, maslahatlari. Demak, Peygamber alayhi salatu va salam urush masalasida sahobalardan istishora qilyapti, maslahat qilyaptilar. Maslahat demak, ijtihodga imkon borligini bildiradi. Payg'ambar kim maslahat qildimi, biz baqadir avlo qilishimiz kerak. Abu Bakr radhiyallohu anhu aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, bular Bani ammamizni bolalari, amakilarimizni bolalari, ashiralarimiz, ya'ni qarindoshlarimiz o'zi. Men fikrimcha ulardan fidya olsak dedilar. Bizga quvvat bo'ladi kofirlarga qarshi. Keyin balki Alloh ularni islomga hidoyat qilib qolsa, shoyat dedilar. Hazrat Umar aytdilarki, "Meni fikrim, ularga imkon topganimizda bo'yniga uraylik" dedilar. Chunki bular kufur va o'sha bizga qarshi turadigan bizni to'siqlarimiz, kattalarimiz, shu imomlari kofirlarni. Keyin Umar bu rivoyat, Hazrat Umar rivoyatlari o'zi. Aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakrning fikriga moyil bo'ldilar. Hava moyil bo'lish o'zi. Moyil bo'ldilar, mening aytgan gapimga moyil bo'lmadilar. Hadisning to'liq matni Imom Muslimning Ibn Abbosdan va Ibn Umardan qilingan rivoyatida turibdi. Shu yerda to'xtatamiz. Keyingi rag'batni keyin o'qiymiz. Shomga yaqinlashib qoldik. Nima savol bor? Darsga aloqador. Bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhi salatu vasallam masalan dunyoda bo'lib turgan tajribalarni hammasini supurib sidirib tashab, hammasini o'zimiz qilamiz demaganlar. Masalan, o'sha tuya bavli haqida Imom Buxoriyda hadis bor-a? Tuya bavli bilan davolanish to'g'risida. Mazhablar o'rtasida ixtilof bor. O'sha ixtilof bor-a? Ixtilof bor, lekin o'sha masalaga nimaga dalolat qilganlar? Chunki o'sha meditsina bo'lgan, o'sha davrning jahiliyat davrining meditsinasi bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom kelinglar o'zim davolab qo'yaman, duo qilaman, surib ketasizlar demadilar. Nima dedilar? Borib tuyani o'sha bavlidan, sutidan davolaydigan joy bor, o'sha yerga borib davolaninglar dedilar. U davolanish jahiliyatdan beri kelib turgan davo edi. Uni islom kashf qilgani yo'q. Payg'ambar alayhissalom vaziyatni ko'rib, holatni ko'rib, bu Madinada qolsa bo'la o'ladi bular. Inda darurat tubihul mahzurat. Bitta yo'li nima qilsa bo'ladi hozir? Chekka chiqib, o'sha tuyan sutidan ichsin. Mutta dori tayyorlab beradi, tabib bor. Dorini ichsin. Ya'ni bor madaniyat, jahiliyatdan kelayotgan madaniyat. Tajribaviy madaniyat u. Lekin islom uni nima qildi? Qabul qildi. Toki keyinchalik islom madaniyati bu narsalarni madaniylashtirgunga qadar. O'zgartirmadilar payg'ambar alayhissalom. Bor vaziyatdan foydalanib, odamlarni o'sha vaziyatga ko'niktirib moslashtirdilar. Hatto yakka shaxslarni ham hayotini o'zgartirmasdilar. Nima bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, o'shandan doim tursin dedilar. O'shanda doim bardavom tursin dedilar. Kim Urvat ibn Zubayr bo'lsa kerak, har doim Shomga tijorat jo'natardim, bir Yamanga mol jo'natdim. Sarmoyam ham qaytmaydi degan. Keyin Hazrat Oyisha onamiz oldiga kirgan. Ona shunaqa bo'ldi, nima men shunaqa bo'lib qoldi deganda payg'ambar alayhissalom aytganlar, bir joydan rizq kelib turgan bo'lsa, Alloh o'zgartirmaguncha o'zingcha o'zgartirma uni deganlar. Ya'ni u islom dunyo qarashi bor jamiyatdagi voqealik fiqhini e'tiborga oladi. Vaziyatga qarab ba'zi masalalarni berkinib olib, bundoq qilish kerak, bundoq qilish kerak bilan o'zgarmaydi u. Uni ichida turib, asta-asta, sekin-sekin siz, biz shuni ichida turib o'zgartiramiz. O'zi o'zgaradi, vaziyat taqozo qiladi shuni. Bir paytlar o'sha o'lgan zahoti o'lining tepasida qo'yi so'yib, oshi qilib, o'lingni ko'mgan olib ketardi, qolganlar uyga kirib osh yerdi.
Shotlarda shunaqa edi. Hozir mana taqozo nima bo'ldi? Yo'q hozir shu narsa. Hatto 327 qirg'inni Toshkentda mutlaqo qilmay qo'ydi. Xalq o'zi shuni tushunib boryapti. Ya'ni buni tushuntirish asta-astalik bilan bo'ladi. Birdan qattiq keskin qilsangiz, xalqning ichida jaholatli bor odamlar sizga raddi fe'l bilan muomala qiladi. Ya'ni uni qarshi qiladi. Hab seni misan qaytaryapsan, men qilaveraman deydi. O'shuning uchun mana shu narsa muhim, ya'ni vaziyatga taqozo qilayotgan sharoitga o'zgartirishga keskin urinmaslik kerak. Sekin-sekin bo'ladi lekin. Maqsadimiz o'sha yaxshilikni harakatida bo'lish edi. O'shuning uchun qoidalar bor. Ad-darara yuzal, ad-darara la yuzal bi mislihi, akhaffu ad-dararayni, la darara va la dirar. Hammasini tagini ko'rsangiz, sistematik jamiyatda hamma narsani o'rnini hikmat bilan qo'yishga aytiladi shu. Tushunarlimi? Abu Bakr roziyallohu anhu bilan Umar roziyallohu anhu o'rtasida ikkita fikr tashlandi. Abu Bakr to'g'risini topgan edi, deyildi. Nimaga kelsa, asos qilib taqdirga to'g'ri kelgani shu bo'ldi degan. Lekin masalan odam bu hayotda ko'rish mumkin, ba'zi bir ishlarda xato qilishi mumkin. U ish xato bo'lishi mumkin. Ya'ni endi o'tgandan keyin u xatolariga achinishdan o'rniga men taqdirga to'g'ri keladigan bir fikrda kirlatgan ekan, o'shaning uchun shu ish bo'lib degan, qandaydir noto'g'ri fikr bo'ladi. Agar u vahiy bilan tasdiqlansa. Yani vahiy bilan tasdiqlangan degan narsa ham deb qaralsa, aslida Umar roziyallohu anhu fikrlariga to'g'ri kelganda bu. Yo, unda haligi dunyo matosiga anaqa qilganlarni tanqidi bo'lyapti. To'g'ri, masalan, endigi urushlarga u ham ta'lim bo'lib qolgan. Uni ham hikmati bor. Lekin voqealikka nafsul amrni o'zida, voqealikni o'zida Hazrati Abu Bakrni ijtihodlarini ma'qul ko'rganlar bor deyapti. Hamma emas lekin. Salafdan bir jamoa u ham. Qolganlar ixtilofli masala. O'sha siz qilayotgan mulohazani qilganlarning narigi tomonini ham quvvatlaydi, lekin baribir ikkalasi ham yaxshilik. Ikkalasi ham yaxshilik bo'lgan. Hazrati Abu Bakr Siddiqni takliflari, payg'ambar alayhissalom uni qabul qilganlari Rasulullohga va Abu Bakrga xato sifatida nisbat berilmas ekanda, ya'ni. Demak, hozir nafsul amrga qaraganda ish to'g'ri, lekin bu ishni ushlab o'tirib odamlar. Yo, u qadarda bundan narsa, bizga nisbatan bir ish bo'ldi deylik. Masalan, bir ish qildingiz. Ikkita yo'li bor edi. Yo, siz shariatga muvofiq ishni qildingiz. Noto'g'ri natija bilan chiqdingiz. Qadarda o'sha ish bo'lish kerak ekan. Masalan, ba'zilar bir ayolga uylanadi, uylanadi-da keyin ajrashadi. Bir farzand dunyoga keladi. O'sha farzandning dunyoga kelishligi qadari bor edi u. Siz o'sha turmush qurishligingiz vaziyatini, xato, nuqson, kamchiligini tajriba hayotingizga olaverasiz. Lekin tajribada hayotda u odam dunyoga kelish kerak edi. Bu qadari ilohiyda bor edi. Lekin biz qilgan tanlovimizga javob beramiz. Chindan bir masalan bir odam bir o'g'irlik qildi. O'g'irlik qildi-da, o'g'irlik bilan bir narsani o'zlashtirdi. Uni yedi. O'sha bilan unga et paydo bo'ldi. Bu qadari ilohiyda buni tanlovi bilan shu narsa sodir bo'ldi, lekin yeganiga javob beradi. U qolib ketmaydi. Qadari ilohiyni Alloh taolo joriy qilishligi umumiy ma'noda g'olib. Wallohu qodirun ala amrihi g'olibun. Vallohu g'olibun ala amrihi valakinna aktsaron nasi la ya'lamun. Alloh taolo o'zini qadarida g'olib. Xo'p. Kim bu yerda afzalini tanlash bo'lmayapti undan bo'lsin. Ya o'sha, u ham ijtihod. U ham ijtihodda. Xato degani bilan Ahsan bilan Hasanni nimasi? Masalan, payg'ambar alayhisolatu vasallamga Zayd radhiyallohu anhu ga Zaynabni berish, nikohlash masalasi. Tabanni masalasi. U ham balki kelsa kerak davomida buni. O'shani e'tibor qilsangiz, unga turmushga chiqib ajrashishligini Alloh taolo bilib qadarda shuni joriy qilyapti-da. Zaynab onamizni qo'yib yuborgandan keyin payg'ambarimizga buyuryapti. Zaynabni nikohingga olasan deb. To'g'rimi? Nima uchun? Juda katta jaholat, johiliyat paytida odat bo'lib qolgan bir xususiyatni yo'qqa chiqarish uchun. Shariatda buni shar'iy asos qilishlik uchun payg'ambar alayhisolatu vasallamni din dushmanlari xotinboz deyishlik bilan bu masalada ta'na qila olmaydi. Chunki imkoniyatlari bor edi, qancha boshqa imkoniyatlari bor edi, lekin shu gapga
to'g'risa aytardilar Oysha onamiz. Bekitmoqchi bo'lsalar shuni bekitardilar deganlar. Itob masalasida shuni bekitardilar, lekin bekitmadilar. Vahiydan bekitmaganlar payg'ambar alayhisalom. Inson bekitsa shunaqa narsalarni bekitishi mumkin, insoniy tabiat bilan. Chunki o'zini o'g'lini xotiniga uylanib oldi degan ta'na bo'lgan o'sha paytda. Vaholanki Zayd Rasulullohni o'g'illari emas. O'shanaqa qadari ilohiy g'olibligi bor, lekin biz qilgan ishlarimizni tanloviga, shariatga muvofiqligiga, niyatimizga javob beramiz. Juz'iy ixtiyor bu yerda bor. Ha, juz'iy ixtiyor bor. Keyin nima? Shunani farishtalarga nisbatan nima berish? Shakl berish. Demak, bitta odamga e'tiqodiza farishtani qiz bola deb o'ylasa, farishtani qiz bola deb o'ylasa, bu o'zidan o'zi kirib kelgan narsa emas bu narsa. Nimagaki, hozir ko'proq televizorlarda ko'riladigan bo'lsa, multfilmlar berilyapti. Multfilmlarda haligi qanotli bitta qizchalar bunday uchib yuradi. O'shalarga nisbatan farishtalar deyiladi-da. Farishtalar deyiladi. Endi bu narsa o'zidan o'zi kirib qolmadi-da. Endi bular ko'rgan narsasi haligi eshitgandan ko'ra yoki eshitmaganmi ham farishtani haligi na erkak na ayol masligini. O'shandan keyin shu e'tiqodda bo'lgan odam, farishtani qiz bola deb e'tiqod qiladigan odamni nimasi? Iymoni to'g'risida qandaydir bir xavf bo'lishi mumkinmi? Xavf bo'lishi mumkin. Qur'onda alohida oyat bor-ku. Farishtalarni Allohni banatulloh deysizlar, qizlari deysizlar. Sa'ama yahkumun oyat davomida. Naqadar yomon hukm chiqarasizlar. O'zi mushriklar qiz farzand ko'rsa, qizarib bo'zarib ketardi. Jahli chiqib, yuzi qorayib ketardi. Endi o'zlari qiz ko'rishlikka yomon ko'rib, Allohga qiz nisbat berishardi. Insofdan emas. Bu Alloh taoloni bandalar tushunadigan ma'nodagi xitobi. Alloh taolo bunaqa zarbul masal keltiriladigan zot emas. Vala tadribu lillahi al-amsal. Allohga misol zarbul masal qilmaymiz hech narsa. Lekin Alloh taolo o'zi aytibdi. Sizlar qiz ko'rsanglar, ana qilib ketasizlar. O'zingizlarga qizni yomon ko'rib, menga qizni beryapsizlarmi? Degan tanqid ya'ni. Bu yerda aqliy mujodala ham bor. Aqlingizni ishlatmaysizlarmi? Degan ma'noda. Uni biz yo'q, o'shandan kelib chiqqan o'zi. Boshlanishi shundan kelib chiqqan. Aqidaning tagi shu. Farishtalar qiz deb keling, kimni qizi bo'ladi degan gap savol tug'iladi keyingisi. Allohning qizi deydi keyin. Farishtalarda jinsiyat yo'q. Biz buni tushuntirishimiz kerak. Farishtalarda jinsiyat yo'q, lekin shakl bor ularda. 2ta, 3ta, 4ta qanotlari haqida bora va yaxluqu ma yasha, xohlagani yarashadi. Ha? Masna va thulata va ruba. Keyin xohlagani yaratadi deydi. Farishtalarni shaklga kirishliklari bor. Farishtalar odam suratiga ham tushishi bor. Dehiyatul Kalbi radhiyallohu anhu ni suratda kelardilar payg'ambar alayhisalom oldilariga. Ko'rgan sahobalar, u haligi Jibril hadisida hamma sahoba ko'rgan. Payg'ambar alayhisalom oldiga kelib dars berib ketgan sahoba o'sha farishta edi, Jabroil edi o'sha kishi. Xo'p. Abbos radhiyallohu anhu ni iymonga o'sha Makka fathidan ozgina oldin iymonga kelganlar deyiladi. Zohiran shunaqa bo'lishi mumkin, lekin ba'zi ma'lumotlarda shunaqa deyishadi. Payg'ambar alayhissalomning u yoqdagi anaqalari bo'lgan. Quloqlari bo'lgan, ya'ni. Ruh olay qachon tiklanadi? 40 bir kunda degan hadis bor. 40 bir kunda degan bor. Keyin shu summa bilan 3 marta qaytiriladi. Shunda 120 kun bo'ladi. Shu ixtilofi bor shuni. Ruh pulanadi dedi. Yo, o'zi asli o'sha summa ta'qibni bildiradimi, jamni bildiradimi deganda ixtilof bor. Imom Buxoriy bilan Muslimning rivoyatida summalarning farqi bor. Shuning uchun ulamolar ehtiyot yuzasidan 40 kunlardan keyin ham bolani oldirmagan yaxshi deydi. Tavsiya ma'nosida. Tushundingizmi? Lekin asli ittifoq ulamolar 120 kunni aytadi. Undan keyin harom bo'ladi, odam o'ldirishga kiradi. Fiqhiy ma'noda ixtilofi bor uni.
Keyin o'sha Xilakbarni o'qib qoldim. O'sha farishtalarga iymon keltirish bobida. Farishtalarni qaysi kitobda aytgan ekanlar? Olaveydi, aytishga bo'lgan o'shanda. Nimani ular jannat ne'matidan huzurlanmaydi, rahmatni ko'rmaydi degan narsani o'qib qoldim-da. Farishtalar. Xilakbar matnidami? Yo, matnida emas, sharhida bo'lishi mumkin. Sharhda. Ko'navi. Qaysi turganda ular osiy bo'lmaganligi yoki ularga shahvat berilmaganligi nafs berilmaganligi aytib aytilgan. Ularda lazzat xususiyati yo'qdi o'zi. Allohu akbar. Allohu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Amin. Allahu akbar. Allahu اللهم ارحم هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدًا الوسيلة والفضيلة وبعث اللهم مقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. السلام عليكم ورحمة الله.